Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Tadbirkorlik faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolarni hal qilish mavzusida To'rtko'l tumani hokimligi katta majlislar zalida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Keyingi yillarda mamlakatimizda prezidentimiz rahbarligida kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Aynan tadbirkorlikni rivojlantirish mamlakatimiz iqtisodiy siyosatining muhim yo'nalishi etib belgilangan. Shu boisdan ham bugun joylarda tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning muammolarini o'rganish va hal etish kabi ishlar mutasaddilarning diqqat markazida bo'lmoqda. To'rtko'l tumani hokimligi katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha devonining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha bosh inspektori va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi mas'ul xodimi ishtirokida sayyor qabul bo'lib o'tdi. Tadbirni tuman hokimi olib bordi va so'zni O'zbekiston Respublikasi huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha devonining Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha bosh inspektoriga berdi. Shundan keyin tadbirkorlik faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolarni hal qilish maqsadida tadbirga tashrif buyurgan tadbirkorlar va mas'ullar ishtirokidagi qabul boshlandi. Unda tadbirkorlar o'zlarini qiynab kelayotgan masalalar bo'yicha mutasaddilarga murojaat qildilar. Mana bugun To'rtko'l tumani hokimligi zalida tadbirkorlikni rivojlantirish, tadbirkorlarga ko'maklashish bo'yicha sayyor qabul bo'lib o'tmoqda. Sayyor qabulda men ikkita masala bo'yicha murojaat qildim. Birinchi, tashqi reklamani tartibga solish bo'yicha tashqi reklama obyektlarini men auksionda yutib olib, tadbirkorlikni boshlashim uchun noqonuniy reklamalarni tartibga solib berish bo'yicha murojaat qildim. Ikkinchi murojaatim esa tashqi reklamani rivojlantirishim uchun kredit masalasi bo'yicha murojaat qildim. Bizning murojaatimizni amaliy yordam berib, hal qilib berishda ko'maklashishga va'da berishdi. Xorazm viloyati professional ta'lim muassasalari ishlab chiqarish ta'limi bo'yicha direktor o'rinbosarlari bilan hududiy o'quv amaliy seminar majlis yig'ilishi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi o'quv ustaxonalari, texnik reglamentlar va metrologik nazorat xizmati rahbarligida professional ta'lim muassasalarida o'quv amaliyotlarining sifati va samaradorligini oshirish hamda metrologik qoidalarga rioya etishning nazariy asoslari va o'lchash vositalaridan ta'lim jarayonida samarali foydalanish bo'yicha tavsiyalar hamda ularni qiyoslashdan o'tkazishning ahamiyati va tartiblari mavzusida Xorazm viloyati professional ta'lim muassasalari ishlab chiqarish ta'limi bo'yicha direktor o'rinbosarlari uchun Urganch shahar 1-son kasb-hunar maktabida hududiy o'quv amaliy seminar o'tkazildi. Unda hududiy boshqarma bo'lim boshliqlari, Xorazm viloyati professional ta'lim muassasalari ishlab chiqarish ta'limi bo'yicha direktor o'rinbosarlari jami 45 nafar kishi qatnashdi. Seminar ishtirokchilarining barchasi kasb-hunar maktabining ishlab chiqarish ta'limi ustalari tomonidan yuqori saviyada o'quv amaliyotlarini tashkil etilganligi va o'tkazilish jarayonlari bilan ishlab chiqarish ta'limi ustalarining o'quv me'yoriy hujjatlarining yuritilishi hamda o'quvchilarning mavjud asbob-uskunalardan, o'lchov asboblaridan, jihoz va dastgohlardan samarali foydalanish, o'quvchilarga to'liq xomashyolar tarqatilishi va rasmiylashtirilishi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. O'quv amaliy seminar davomida kasb-hunar maktabi ishlab chiqarish ta'limi ustalari tomonidan ta'lim olayotgan 2-bosqich o'quvchilarining jihozlardan samarali foydalangan holda tashkil etilgan barcha kasblar bo'yicha o'quv amaliyoti jarayonlari ko'rgazmasi amalga oshirilganligi, shuningdek, professional ta'lim muassasasida jihozlardan to'g'ri foydalanish va saqlanishiga ham katta ahamiyat berilganligini ta'kidlab o'tdi. Viloyat kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish hududiy boshqarmasining 2022 yil 20-apreldagi 48-sonli buyrug'iga muvofiq bugun Urgan shahri 1-son kasb-hunar maktabi bazasida o'quv amaliyotlari sifatini oshirish va samaradorligini yuksaltirish mavzusida o'quv seminari o'tkazilmoqda. Ushbu o'quv seminariga professional ta'lim muassasalari direktorlarining ishlab chiqarish ta'lim bo'yicha o'rinbosarlari taklif etilgan.
Uşbu seminarını ötkeşten maksat profesyonel təlim muhasasalarındaki mevcut ustaxanalardaki cihazlardan təlim alayarken, kəsb sırlarını egəlləyarken okulçularımızın səmərəli faydalanışını təşkil kılınışı. Şunun deyik, devletimiz tamamından belirləyarken ham aşağıdan maksadlı faydalanış məsələsi kalabilirsə, işləb çıxarış təlimi ustaları və oku ameliyatı okutucularının oku meyari hüccetlerini bir xilligini təminləşdən ibarat. Bunun için bir gün Ürgenç 1-ci san kəsb hünər məktəbi bazası da 6-da kəsb boyu içəli oku ameli seminarları ötkəzilməkdə. Şunun bilen ötkəzilgən yığılış kun tərtibiga qoyulgən barcha masalələr boyunca seminar iştirakçılarının fikir, mülahaza və təklifləri tinləndi. To'rtko'l tumani hududida o'tkazilgan huquq buzarliklar profilaktikasi kuni profilaktik tadbiri davomida amalga oshirilgan ishlar haqida muxbirimiz Asal Atabayeva lavhasida batafsil so'z boradi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2017-yil 13-fevral kunga 6297 sonli ko'rsatmasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisining 2017-yil 21-fevral kunga 146 sonli qarori talablaridan kelib chiqib, To'rtko'l tumani miqyosida navbatdagi huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbiri o'tkazildi. Mazkur tadbirga 56 nafar ichki ishlar xodimlari, shundan 37 nafar huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmatlari xodimlari, 7 nafar boshqa huquqni muhofaza etish xizmati xodimlari, 37 nafar tegishli tashkilotlar vakillari, jami 93 nafar mas'ul shaxslar jalb etilib, ular boshchiligida tuman hokimliklarida davlat va nodavlat tashkilotlarining hududiy vakillarini jalb etilgan holda soat 9:00 da tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Shirinbetov Maqsad Rustembayevich boshchiligida xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazildi va profilaktika kuni munosabati bilan To'rtko'l tumani Oqqamish ovul fuqarolar yig'ini hududida sodir etilgan, ya'ni Toshkent shahridan Qoraqalpog'iston Respublikasiga kelayotgan Xorazm viloyati Shovot tumani Bo'yrochi qishlog'ida yashovchi, millati o'zbek, ma'lumoti oliy, mavsumiy ishchi, muqaddam sudlanmagan, oilali, 3 nafar farzandli, 1986-yilda tug'ilgan fuqaro. U Sirabayev Kobalt rusumli avtomashinasi Miskin yo'l patrul xizmati postida to'xtatilib, avtomashina yo'lovchisi, To'rtko'l tumanida yashovchi, millati o'zbek, ma'lumoti o'rta maxsus, mavsumiy ishchi, muqaddam sudlanmagan, oilali, 1997-yilda tug'ilgan fuqaro. A. Otanazarov sumkasi tekshirilganda, uning sumkasida Toshkent shahrida yashovchi Jamol ismli shaxsdan qonunga xilof ravishda sotib olingan har birida 14 kapsula bo'lgan 40 konvoluta, regapen 30 mg hamda 239 dona tropikamid kapli glazni, 1% flakon bo'lgan kuchli ta'sir etuvchi moddalar hamda uning cho'ntagida 1 dona tropikamid kapli glazni 1% dori flakoni qopqog'i, 1 dona naftizin dorisi hamda bitta bo'sh oq rangli flakon bor ekanligi aniqlangan holda muhokamasi o'tkazildi. Oila inson kamolotining boshbog'ini, davlat tizimining eng muhim instituti, jamiyat o'zagi va avlodlar davomiyligini asrovchi qo'rg'ondir. Har qaysi millatning o'ziga xos ma'naviyatini shakllantirish va yuksaltirishda oilaning o'rni va ta'siri beqiyos. Barcha zamonlarda mamlakatning rivojlanishiga o'sha jamiyatda oilaning o'rni qandayligi va unga davlat tomonidan berilayotgan e'tiborga qarab baho berilgan. Inson hayoti oiladan boshlanadi va aynan shu yerda u shaxs sifatida shakllanadi. Oila mehr muhabbat, o'zaro hurmat, birdamlik kabi umum insoniy qadriyatlar asosidir. Oilaning farovonligi mamlakat taraqqiyoti va rivojlanishining o'lchovi hisoblanadi. Shu bois Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulug'boq ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 29 sonli umumta'lim maktabida 15 may xalqaro oila kuni munosabati bilan tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda o'zining hayot yo'li va erishgan muvaffaqiyatlari bilan yoshlarga ibrat bo'la oladigan mehnat faxriylari, tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i, mo'tabar ayol ko'krak nishoni sohiblari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputati va mahalla faollari qatnashdilar. Assalomu alaykum. Mening ismim Umin Ozifa. Men 29-sonli maktabning yosh rassomlar to'garagi a'zosiman. O'qituvchim Iskandar va Shahmonda. Bugun mening rasmimda
oilaning asosiy tirgagi ona, ya'ni ona bilan bola o'rtasidagi mehr-muruvvatni ko'rsatib beruvchi rasm ishlayapman. Kelajakdagi orzuim ham tasviriy san'at o'qituvchisi bo'lib, yoshlarga har xil yo'nalishlarda rasm chizishni o'rgatmoqchiman. Mana 15 may oila kuni munosabati bilan bugun maktabimizda ibratli oila, ibratli o'quvchi, ibratli maktab kabi mavzularda o'quvchilar o'rtasida insholar tanlovi, rasmlar tanlovi, shaxmat, sport o'yinlari bo'yicha ko'rik tanlovlar bo'lib o'tdi. Tumanimiz faxriy o'qituvchilari, ibratli oila rahbarlari, qolaversa tumanimizning mana mo'tabar ayollari, ibratli oila rahbarlari faxriy o'qituvchilarimiz kelib o'quvchilarimizning ishlarini ko'rdilar. Bugungi o'tkazilgan musobaqa ko'rik tanlovlar qolaversa mana oila kuniga bag'ishlab o'tkazilgan mening oilam deb nomlangan musobaqa bo'yicha ishtirok etgan o'quvchilarimizda juda yaxshi xulosalar olishdi bugungi musobaqalardan. Tadbirda o'quvchilar rassomchilik, milliy hunarmandchilik, sport sohalari bo'yicha yutuqlarini namoyish etishdi va faol, iqtidorli yoshlar faxriy yorliq bilan taqdirlandi. Yurtimizda har yili may oyining 12-sanasi xalqaro hamshiralar kuni sifatida keng tarzda nishonlanadi. Bayram munosabati bilan To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasi kichik faollar zalida bo'limlarda faoliyat yuritayotgan insonparvar kasb vakillari bo'lib ish hamshiralar rag'batlantirildi. Har yili 12-may xalqaro hamshiralar kuni sifatida butun dunyoda, shu jumladan yurtimizda ham keng nishonlanadi. Hamshiraning ishi ham jismoniy ham ruhiy jihatdan juda qiyin. Bu kasbda faqat ruhi kuchli, sabrli, mehribon, sezgir va hamdardlargina qoladi. Hamshiralarni mehribon insonlar deb atashgani bejizga emas. Hamshiralar nafaqat davolovchi shifokorning ko'rsatmalariga rioya qilishadi, balki bemorlarga azobu uqubatlarni yengishga ham yordam berishadi. Shuning uchun ham hamshiralar doimo hurmatga sazovordir. Yuqoridagi so'zlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh shahar narkologik dispanser bosh shifokori Rambergen Turumbetov, narkolog shifokor Boribay Qayibnazarov, tuman tibbiyot birlashmasi davolash ishlari bo'yicha boshliq o'rinbosari tibbiyot xodimlari o'rtasida yangi turdagi psixoaktiv moddalar va ularning salbiy oqibatlarini bartaraf etish ilojlari haqida o'tkazilgan seminar treningda ham ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, seminar davomida bayram munosabati bilan hamshiralarga ezgu tabriklar bildirildi. Hamshiralar esa xursand bo'lib o'z minnatdorchiligini olqishlari orqali bildirib o'tishdi. Xuddi shu kuni To'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasi kichik faollar zalida sana munosabati bilan bo'limlarda faoliyat yuritayotgan hamshiralarga bayramga monand ezgu tabriklar bildirib, barcha xodimlarga samimiy tilaklar va ishlarida ulkan muvaffaqiyatlar bildirib o'tildi. Rag'batlantirish tadbirida tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'i soha vakillariga o'z tilaklarini bildirib, barchaga sovg'a salomlar bilan birgalikda gullar ham taqdim etdi. Hamshiralar tabassum bilan o'z rahmatlarini aytishdi. Hamshiralarni kasb bayrami bilan qutlagan shifokorlar bu kasb egalarining tibbiyot sohasida o'rni beqiyos ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Albatta, barcha bemorlarni doimo nazoratga olib, kam ko'stini to'ldirib, o'z vazifasini sidqidildan bajarib kelayotgan hamshiralarga qancha rahmat aytsak ham kam. To'rtko'l tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 45-sonli umum ta'lim maktabida yoshlar orasida giyohvandlik, jinoyatchilikning oldini olish, axborot texnologiyalari va internet resurslaridan to'g'ri foydalanish mavzusi bo'yicha huquqiy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Tadbirda To'rtko'l tuman hokimi o'rinbosari Umid Allabergenov, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi rahbari Jonbek Settiyev, tuman ichki ishlar bo'limi katta inspektori mayor Salovat Avezovlar so'zga chiqib, yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquq buzarlikning oldini olish maqsadida davlatimiz tomonidan bir qancha qonun va qarorlar qabul qilingan bo'lib, bularning ijrosini ta'minlash borasida huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlar va ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda amaliy ishlar muntazam olib borilayotganligini ta'kidlab o'tdilar. O'quvchi yoshlarni qiziqtirgan savollarga mas'ullar javob berishdi. Albatta, jamoatchilik e'tibori va nazoratini kuchaytirish jinoyatchilikning oldini olish, unga barham berishning muhim shartlaridan biri hisoblanadi. Darhaqiqat, farzandlarimiz tarbiyasiga mas'ul bo'lish, jamiyat ettagi ijtimoiy munosabatlar sog'lomligini ta'minlash shu yurt farzandi, fuqarosi sifatida barchamizning ham konstitutsion ham insoniy burchimizdir. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.
Müzik